Kuzatishlarim bo'yicha O'zbekistonda kimnidir, nimanidir, qaysidir holatni tanqid qilish uchun, kamchiligini gapirish uchun ko'pchilikning nazarida ikki toifa insonga to'la haq-huquq berilgan. Birinchisi prezident, ikkinchisi minbardan vaz o'qiydigan imom domlalar. Xohlagan sohasini, xohlagan odamini, istagan holatni tanqid ostiga olish, tanqidiy fikr bildirish ularga huquq berilgan. Qolgan hammaga tanqid qilish, kamchilikni gapirish, muammoni gapirish xuddiki taqiqlanadi. Prezident va diniy ulamolardan tashqari istagan odam ijtimoiy tarmoqdami, hayotdami, qayerda bo'lsa, o'z fikrini bildirsa, kimnidir tanqid qilsa, qaysidir muammoni gapirsa, darhol bitta guruh paydo bo'ladi. Unga qarshi: "Sen kim bo'lsan, oldin o'zingni bil, sen meni eplab qo'yding, nima qilib qo'yding O'zbekiston uchun, senga kim qo'yibdi, tushunmagan ishingga aralashma, burun suqma, din ishiga aralashma, siyosatga aralashma, tavdoingni qil, dehqonchiligingni qil, o'zingni ishingni bilib qil, qilgan ishga aralashma, aqling yetmagan ishga boshingni suqma, umuman jim o'tir, o'chir, tamom" degan gaplar bilan fikr bildiruvchini fikri bir chetda qolib, fikrini ma'nosi nima demoqchi, mohiyati hech kimni qiziqtirmaydi-da, uni shaxsiyati, kimligi, hayotda nimaga erishganligi, shularni surishtirib, shaxsiy hayotini kavlab, xullas fikr bildiruvchi odamga obyektivni qaratib, hamma uni toshbo'ron qilishni boshlaydi. Bunaqa gapirib toshbo'ron qiluvchilarda aksariyati tuban, yuragini tub-tubidan qo'rqoq, ikkiyuzlamachi odamlar bo'ladi. Buni isbotlab beraman. Eslaringda bo'lsa, 10-15 yil oldin Gulnora Karimova rosa avjiga chiqqan paytda juda ko'pchilik uni ko'klarga ko'tarib, tavoze qilib, maqtab, og'zidan bol tomib gapirib yurishardi. O'sha paytlarda o'zgacha fikrlovchi birorta kamdan-kam odam otasini mansabidan foydalanib, butun bir O'zbekistonni kemirayotgan bir o'g'ri xolos deb qolsa, ommaviy tarzda miltiqlarini o'qlab o'sha odamga qaratib otishardi. "Sen ko'rolmaysan, sen kulkanaysan, o'zingni bil, sen shunchalik bo'l, sen xalqqa yaxshilik qilganmisan, kambag'alga yordam berganmisan, bu to'y qilib beryapti, u qilib beryapti" deb hamma Gulnora opalarining tarafini olib, uni ulug'lashardi. Vaqt o'tib hammasi birdan o'zgarib ketdi. Gulnora Karimova otasini davridayoq qamalib ketdi. Prezident almashdi. Yangi hukumat paytida bildikki, Gulnora Karimova aslida kimligini, nimalar qilganini, qancha pul o'marganini-yu qaytlarga joylashtirganligicha bildik. Xiyonat qilgan xalqqa nisbatan ular hammasi bir bo'lib, to'da bo'lib, to'da bo'lib xiyonat qilgan. Kim to'g'risida aytganimni hammalaring bilasizlar. Shu paytdan boshlab 4-5 yil oldin Gulnora Karimova desa, oh-voh chekib ko'klarga olib chiqib ulug'lab yotgan ikkiyuzlamachilar "voy o'g'ri kalamush, voy ana haqiqat" deb birdan bir haqiqatni bilib qolgandek boshqa pozitsiyaga o'tib olishadi. Vaholanki 5-6 yil oldin o'sha opalari avjida yurgan paytda ham opalarini asl basharasini ko'rsatib berishga harakat qilgan, gapirgan odamlar bo'lgan. Lekin ular o'sha paytda "sen kim bo'lib popsan" tamg'asi bilan gapirgan odamlarni toshbo'ron qilib kelishgan. Ular doim faqat prezident aytgandagina haqiqatni, kimni kimligini bilib olishadi. Qolgan payt kar ko'rga aylanib olishadi. Chunki sizlar qo'rqoq, manqurt sizlarki, kuchsiz. Men deyman sizlarning fikringizda, chunki men oldimda hech qanaqa bir armiya, kuch ishlatar tizimlar yo hukumat yo'q, chunki menga gapirish qulay. Jamiyatimiz ongidagi bu kasallikni yaxshiroq tushunish uchun konkretda misol keltiraman. Hammamiz qo'limizda telefon bor. Bu telefonimiz ichida o'nlab, yuzlab har xil maqsadlarda foydalanishimiz uchun turli xil dasturlar bor. Masalan, olamiz Telegram. Deyarli hammamiz telefonimizda bor. Shu dastur sabab dunyoni istagan yeridagi inson bilan muloqot qila olamiz, ovozini eshita olamiz, ko'rib gaplasha olamiz. Endi bu dasturni bu holatga keltirguncha buni yaratuvchilari qancha mashaqqatli mehnat qilgan, qancha o'qigan, izlangan, qancha azob chekkan. Eng qiziq holat shuki, siz, men, istagan odam Play Marketga kirib, o'zingizni bahoingizni berish imkoniga egasiz. Ilk fikringizni aytish imkoniga egasiz. Istagan odam past baho qo'yadi va dasturdagi kamchiliklarni gapiradi, o'ziga yoqmagan jihatlarini gapiradi. Mana bu joylarni o'zgartiringlar deydi. Va e'tibor qarating. O'sha yerda dasturni yaratuvchilari yoki shu dasturning muxlislari dasturni kamchiligini gapirgan, past baho qo'ygan insonga qarata "sen o'zing kim bo'lib qolsan, o'zing ishingni bilib qil, sen oldin bitta dastur yaratib ko'r, aqling yetmagan ishga aralashma, sen meni ham tushunarding, yoqmasa ishlatma, sendan pul so'rayotganimiz yo'q, tur yo'qol, balo battar" deb toshbo'ron qilishmaydi. Nimaga bilasizmi? Chunki bizni jamiyatimizdan tashqari olamda kritik fikrlash, ya'ni ko'rib turgan kamchiligini gapirish bu inson uchun normal holat hisoblanadi. Kritik fikrlaydigan, ko'rayotgan kamchiligini gapira oladigan insonni noliydigan, noshukur, negativ insonga chiqarishmaydi. Agar gapirayotgan gaplarida asos bo'lsa, qilayotgan tanqidlari o'rinli, to'g'ri bo'lsa, aksincha o'sha dastur yaratuvchilari unga rahmat aytib, keyingi bosqichlarda ushbu nosozliklarni to'g'rilaymiz, ushbu kamchiliklarga yo'l qo'ymaymiz deb
kishida davom etadi va ushbu kamchiliklari, xatolari ustida ishlab, dasturni insonlar uchun yana ham qulaylashtirishga kirishishadi va bunga erishishadi. Yo'q-ray, jumlalarni, so'zlarni qarang-a. O'sha biz xalas qiladigan jamiyatlarning hamma sohasida aynan kritik fikrlash evaziga rivojlanish bo'ladi. Ya'ni ularda hamma soha egalari doimiy iste'molchilarni, foydalanuvchilarni fikri bilan qiziqib, ularning fikriga qarab faoliyat olib borishadi va natijada hamma soha rivojlanishda davom etib ketaveradi. Bizdagi muammo shuki, kritik fikrlovchilarni doimiy nolishda, negativchilikda ayblab, kritik fikrni bo'g'ib, shu tariqa o'zimizni rivojlanishdan to'xtatib turamiz. Yana bitta asosiy kamchiligimiz shuki, bizda ko'proq gapirayotgan odamni gapidan, fikridan, uni mazmunidan ko'ra o'ziga e'tibor qaratamiz. Agar u hayotda nimalargadir erishgan, yo mansabdor, yo bu odam bo'lsa, keyingina biz gapini o'ylab ko'ramiz. Ha, gapi to'g'ri deymiz. Bu ketishda bizning jamiyatimizda tashqaridan yomg'ir yog'yapti deyish uchun ham kamida bir mansabdor yoki bir diniy ulamo bo'lishga to'g'ri kelib qoladi menimcha. Chunki bu ikkalasidan biri bo'lmasa, sen kimsan, nimaga bashorat qilasan, sen sinoptikmisan, ob-havoni qayerdan bilasan, senga kim qo'yibdi, jim o'tir, o'zing ishingni bilib qil, ob-havo bilan ishing nima? Sizga kulgili tuyulishi mumkin, lekin hayotimizdagi gaplar bora-bora shunga qarab ketyapti. Yo'yoki hamma o'zini doirasidan, o'zini sohasidan tashqari bir sohalar, insonlar haqida fikr bildirish uchun, tanqid qilish uchun haq-huquqqa ega emas. Siyosat to'g'risida faqat siyosatshunoslar va jurnalistlar gaplashishi kerak, san'at to'g'risida faqat san'atkorlar gaplashishi kerak, sport sohasida faqat sportchilar, muxlislar, sportni tushunadiganlar gaplashishi kerak. Bu mutlaqo noto'g'ri. Mani nazarimda inson huquqlari jihatidan ham, qonun jihatidan ham u alkashmi, jinnimi, g'armi, o'g'rimi, jinoyatchimi, mansabdormi, qaysi toifadagi inson bo'lishidan qat'iy nazar, istagan sohasi, istagan publichni inson haqida fikr bildirishga, uni tanqid qilish huquqiga ega. Faqat yagona talab shuki, bildirgan fikrlari, qilgan tanqidlari qonun doirasida, ya'ni tuhmat, tahdid, haqoratdan yiroq bo'lsa bas, u to'g'rimi, noto'g'rimi fikrini bildirish tanqid qilish huquqiga ega. Uni bildirayotgan fikri uchun shaxsiyatiga osilib, sen kimsan, senga kim qo'yibdi, sen aralashma deb uni ovozini o'chirishga harakat qilishlik bu mutlaqo noto'g'ri va mutlaqo bizning jamiyatimizga xos narsa. Mayli qo'yib bering, hamma gapirsin, fikrini bildirsin, taklifini, g'oyasini aytsin. Uni bildirayotgan fikri siz uchun mutlaqo noto'g'ri bo'lsa, bu hamma uchun ham noto'g'ri bo'lishi kerak degani emas. Odamlar ko'pchilik uni eshitganda o'zi uchun to'g'rimi, noto'g'rimi xulosasini qilib oladi. Buning uchun siz qayeringizdir achishib, u bilan olishib, uni kamsitib, unaqa narsalarga vaqt sarflashingizga hojat yo'q. Agar bildirilgan fikr umuman noto'g'ri, asossiz bo'lsa, ko'pchilik tomonidan olinadigan bahosini olinib, qoladigan joyida qolib ketadi. Eshitib ko'rishga, mulohaza qilib ko'rishga arziydigan fikr bo'lsa, sizni qayeringiz achishadi, dunyoga dotvoy solasiz, uni kamsitasizmi farqi yo'q. Bunaqa fikr eshitilishda davom etaveradi. Uni eshituvchilar soni ko'payib boraveradi. Ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda fikr bildiruvchilarda fikri qolib, shaxsiyatiga tashlanib ketuvchi odamlarga gapim. Siz kimnidir shaxsi, qaysidir holat yoki kimnidir fikri ostida izoh qoldirishdan oldin izohlarni o'rganib chiqing. Agar o'sha yerda ko'pchilik siz aytmoqchi bo'lgan gaplarni gapirgan bo'lsa, siz bilan ham fikr bo'lsa, demak siz haqsiz. Oradan qo'ziqorin deya yorib chiqib, gapirgan odamni ustidan kulib, haqorat qilib, o'zingizcha qanaqadir prikol qilib, 90% odam to'g'ri, haqiqat deb ma'qullab turgan fikrni siz noto'g'ri deb bilsangiz, sizning kamida bu yeringizda yoki bu yeringizda muammo bor. Xullas kalom, kritik fikrlash bu nolish yoki negativchilik emas. Shunchaki rivojlanishda asosi xolos. Kritik fikrlang va sizni zombiylashtirishlariga yo'l qo'ymang.